colliding. Qulab tushayotgan uchoqning bir qanoti bilan taksiga urilib ketgani tushirilgan videoni shu vaqtgacha millionlab inson tomosha qilgan. Mana o'sha taksi. Uchoq mana bu burchagidan kelib urilgan. Hozirda mashina Taypeydagi politsiya uchastkasida. Eng hayratlanarlisi, taksi haydovchisi 52 yoshli Jo va uning ayol yo'lovchisi omon qolishgan. Haydovchi yengil jarohat olgan. Lekin dispetcherlarga telefon qilib hodisadan xabardor qilishga muvaffaq bo'lgan. Telefon so'zlashuvida u "Meni uchoq urib ketdi, yordam kerak" deb aytayotgani, dispetcher esa "O'yinchoq uchoqmi?" deya so'ragani, haydovchi "Yo'q, rostakam uchoq" deb aytayotganini eshitish mumkin. "Model plane." "No," Mr. Joe replies, "it's a real one."